assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari biz ashaddiy muxlislarimizga bitta zo'r fikr va zo'r mollarimiz bor ko'pchilik bizdan sanamiz aytib o'taylik 6 may bo'ldi bugun 2023 yil ko'pchilik bizdan maslahat so'radi mol olaman foyda ham qilishim kerak edi, baqib baqib deydi sababi mol olgandan keyin mm -hmm. ertaga misol zarurat bo'lib hamma ham molni pul ushlab tursin sut qaymog'ini ichib turib ertaga bozorga olib chiqib sotay degan fikrda oladi mana e, shunaqa akalarimizga bugun qo'shma uch boshli mol bor mana qora sigirimiz sakkiz oylik bo'g'oz arqalari osilib qolgan e, hozir ko'rsatib o'taman bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz и e, mana novvochchamiz pullarini içt eshitinglar videoni oxirigacha kuzatib boringlar video yoqsa layk like bosib mana to'qal to'qol paroda endi bu ham urug'qa qo'yilgan dedi urug'dan tushgan narsa mana urug'dan tushgan endi bu германскийdan e, qochganmi bilmayman to'g'risi e, akalar e, uchvosh deymiz lekin ona bola emas anovni zoti bundan ham kuchlik zotni bolasi uch vosh jup sotamiz bir joyda ko'pchilik misol o'n to'rt million o'n besh million yoki o'n uch millionga ya, ena bola sigir e, bitta bog'oz olyapti oddiy bo'g'oz endi akalar bunday hisob kitob qilib ko'raylik e, molni hozir hamma yo'qlarni ko'rsataman ana shu pulga ana shu pulga uchta narsa olyapsizlar xudo xohlasa endi bunday hisob kitob ham qilib ko'ringlar sababi manau mol ertaga tug'sa bitta ena bola xudo berib yaxshi niyat qilgan akalar bo'lsa novvoz tug'ib bersa sizlar bergan arzimagan pulga xudo xohlasa endi en arzimagan desam hali noto'g'ri fikr bildirish yo'q sababi arzimagan pul ozgina pul demoqchi edim ozgina pulga uchta bitta ena bola и bitta novoz bu tug'ib to bolasi katta bo'lguncha xudo xohlasa mana e, urug' novosimiz to'lab qo'yadi pulini akalar yaqin qilib aytaman o'n to'rt million so'm kami yo'l kira dastavka arqam sarqam hamma yo'g'i ichida sakkiz oylik bo'g'oz sakkiz oylik bo'g'oz e, bir oyda tug'adi tishlari shu to'rt kurak bo'lsa kerak ochib ko'rganim yo'q lekin bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz molni yuvoshligini qaranglar to'g'risi o'zim plantatsiyam bor yigirma e besh sotix plantatsiyam bor plantatsiyaga oli tushib ko'kda baqilgan ekan ko'kka уже chiqqan ekan ko'kda baxtim lekin molni yeb ichishlari chiqqan ekan ko'kda baxtim lekin molni yeb ichishlari hozir men orqa tomonidan olaman molni qonini ko'rasizlar вообще o'lishga yerkan mana qonini o'zinglar e'tibor beringlar endi yani buni to'g'risi men olib sotarman специально bunaqa qilib baqib video qilolaman chunki menda faqat silyoz pulga olib yediraman lekin buni plantatsiyaga yetalab olib chiqundim mana qonini qaranglar arqalari ham уже shalpayib qolgan xudo xohlasa bir oy novvos tussa qirq besh kunda ena hmm, bola mol bol bo'ladi uch bosh mol endi mana novvosga keladigan bo'lsak yaqinroqdan olaman novvosni uzunliginiga bir e'tibor beringlar endi men ko'pchilikdan balkim mol to'g'risida tajribam kamdir chunki ko'p aka telefon qiladi <laughs> ancha muncha bilmagan narsalarni men bilaman mana arqalari opshem zo'r zot toza o'n to'rt million so'm kami bor bozorlarda ham ko'ryapsizlar bozorlarda ena bola sigirlar nechi pul bo'lyapti endi bu uchta narsani sizlarga o'n to'rt kami bor deyapmiz qiziqqanlar bo'lsa zid qilaveradi nomerimiz yong'ashi ana shu nomerdamiz adresimiz andijon viloyat marhamat tumanida eng arzon mollar albatta marhamatda nomerimizni to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz nomerdamiz uch vosh sigir mana molni bunday turishiga ham bir e'tibor berib qo'yinglar mana bozorda mana shuni tuqqanlarini o'n millionga bermasa kerak o'rtoqlar mana bozorda ham ko'ryapsizlar e, mana hozir yi 20 kun tursa mol boldirab chotki bo'lib qoladi yelini sosa. endi hisob kitob o'zingizlarga bog'liq sog' bo'linglar bol salomat bo'linglar